Andijonda jami 1 million 600 mingdan ziyod ayol istiqomat qilib, o'tgan 2022 yilda ayollar daftariga 63 ming nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj ehtiyojmand xotin-qizlar kiritilib, 62754 nafari, ya'ni 99.6% ning toifasiga asosan muammolari hal etilganda, uy-joyga muhtoj 427 nafar xotin-qiz yangi xonadonga ega bo'lgan. 548 nafariga turar joy uchun ijara kompensatsiyasi to'lab berildi. 647 nafarining xonadonlari ta'mirlandi. 54 mingdan ziyod xotin-qizlar doimiy ish o'rniga ega bo'ldi. Shuningdek, viloyat ayollarining 27.2% yoki 444 mingi davlat va jamiyat boshqaruvida faoliyat ko'rsatmoqda. Lekin bu ko'rsatkichlar bilan kifoyalanib bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari Andijonga kelib, faol ayollar bilan o'tkazgan uchrashuvda bu boradagi kelgusi vazifalar o'rtaga tashlandi. Dastlabki o'rganish manzili Shahrixon tumani bo'ldi. Oqila ayollar harakati, ayollar maslahat kengashi a'zolari, xotin-qizlar faollari mahallalardagi beshtaliklar bilan bo'lib o'tgan suhbatda tumanda ayni paytda shar'iy nikohlarning ko'paygani, qizlarning oliy ta'limga kirish ko'rsatkichi past ekani qattiq tanqid ostiga olindi. Bu masalalarga yechim izlashda o'zaro hamkorlikni yanada mustahkamlash, uyma-uy targ'ibot ishlarini olib borish kerakligi aytildi. Shahrixonda 160 mingdan ziyod ayol istiqomat qilmoqda. O'tgan yili olib borilgan xatlovlar natijasida ular orasida 3558 nafar ishsizlar aniqlangan. Doimiy daromad manbayiga ega bo'lmaganlar bilan manzilli ishlash samarasi o'laroq 600 nafari tumandagi poyabzal ishlab chiqarish korxonasiga, 850 nafari to'qimachilik klasteriga joylashtirildi. 270 nafari hunarmandlarga biriktirilgan bo'lsa, qolganlarga subsidiya asosida issiqxona qurish, choki mashinalari ajratish orqali bandligi ta'minlandi. Tumanning Buvaydo mahallasi misolida so'z yuritamiz. Ushbu mahalladagi 19 nafar kam ta'minlangan va ishsiz ayollarning istaklariga ko'ra tomorqasiga issiqxona qurib berildi. 10 nafariga esa chevarchilik qilish uchun tikuv mashinalari va kerakli xomashyolar ajratildi. Hozirda ularning daromad manbai shakllanib, daftardan chiqdi. Shahrixon tumanini oladigan bo'lsak, o'tgan yilning o'zida 5100 nafar xotin-qizlarimiz ayollar daftariga kiritish orqali ko'maklar berildi. Ulardan 1000 yaqin xotin-qizlarimiz bandligi ta'minlashga erishildi. Ular oilada daromad topishlari uchun sharoit yaratilgan holda ularga issiqxonalar qurib berish orqali, subsidiya orqali tikuv mashinkalari va boshqa ish qurollari berish orqali ularni bandligini ta'minlashga erishildi. Bu yil esa Shahrixon tumanida 8 mingdan ziyod xotin-qizlarimizni ayollar daftariga qamrab olganmiz va ularga amaliy yordam ko'rsatish rejalashtirilgan. Mahalla hududidagi Hightex mas'uliyati cheklangan jamiyati ham ayollar uchun munosib ish o'rni bo'la oldi. Hozirda 100 ga yaqin opa-singillarimiz paxtani qayta ishlash jarayonida ishtirok etmoqda va shu tariqa jamiyatga ham, oilasiga ham naf keltiryapti. Ishlab chiqarishimiz jarayoni har yildan o'rtacha 15-20% oshib bormoqda. Bu yilga qo'yilgan rejalarimizdan kala va ipdan tayyor mahsulot to'quv sexini yo'lga qo'ydik. Shu chetlardan zamonaviy to'quv uskunalari birinchi etap keldi, endi ikkinchisiga harakat bo'lyapti. Yangi to'quv sexi ishga tushgandan so'ng yana qo'shimcha 50 ta ayol-qizlarni ish bilan ta'minlashni rejalashtirganmiz. Elegant Shows korxonasida esa tumanning 600 nafar ayoli ish bilan ta'minlangan. Ular tomonidan tayyorlanayotgan mahsulotlar nafaqat ichki bozorda, balki xorijda ham xaridorgir. Mehnatiga yarasha haq olib, munosib sharoitda faoliyat yuritayotgan opa-singillarimiz bugunidan mamnun. Ayollar daftarda turganmiz. Mahalla fuqarolar yig'inida 1 yil davomida ayol daftardan chiqqanmiz. Hozir oilaviy sharoitimiz ancha yaxshilandi. Kuniga 550 ta kiyapti. Yaxshi ishlaganlar 3,5 milliongacha ham oylik olishadi oldi ishchilarimiz. Andijon tuman monomarkazida o'qidim. Ishga joylashtirish bo'yicha kasamachilik yo'nalishi bo'yicha tahsil oldim. U yerda tugatganimdan keyin 5 millionlik imtiyozli kredit olib, kasamachilik yo'nalishi bo'yicha tadbirkorlik bilan shug'ullanyapman. Hozirda 5 nafar qo'shnilarim ishsiz ayollarni ish bilan ta'minladim. Oylik daromadim 5 milliondan yuqori. Undan tashqari qo'limda ishlayotgan ayollarga 1 million 200 mingdan 1 million 700 ming so'mgacha oylik ish haqi beryapmiz. Bir kunda 20 tadan oshiq ko'rpachalar tikyapmiz. Qo'shni Qirg'iziston Respublikasiga ham eksport qilish xudo xolasa boshladik. Undan tashqari o'zimiz ichki bozorimizda ham yaxshi savdo bo'lyapti, sotyapmiz. Endigi rejalarim 2023 yilda yana ham kengaytirib, ishimizni, faoliyatimizni, daromadlarimizni 20 milliondan oshiqroqqa ko'tarmoqchiman. Xudo xolasa 10 tadan oshiq yana ayol qizlarni qamrab olmoqchiman. Men oddiy bir qishloq ayoli, ya'ni bir necha bor jarroh operatsiyasini boshdan o'tkazgan, ruhan toliqqan, hayotdan charchagan bir ayol edimda.
Hurmatli prezidentimizni joriy etgan siyosati bizni bir chekkagina qishloqimizga ham yetib keldi. Ya'ni bu ayollar daftari joriy etilib, men ham o'sha ayollar daftariga kiritildim. Kiritilganimdan keyin men o'zimni qanday hisobladim, juda ham baxtli inson, xuddi bir qorong'ulikdan bir yorug'lik sari ketayotgan bir baxtli inson singari his qildim. Ya'ni kime shu ayollar daftarini o'zimni talqinimda ayollar daftari, najot daftari deb shunday talqin qildimki, xuddi orqamda bir suyanch tog'im bordek his qildim. Shu sababdan ozginagina kredit oldim. O'z xonadonimda tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha ish faoliyatimni boshladim. Avvaliga ustoz-shogird an'anasi bo'yicha ish boshlab 100-150 nafar xotin-qizni o'qish kasb hunariga o'qitdim. Sekin astalik bilan 5-6 nafar ishchi bilan ish boshlagan bo'lsam, hozirgi kunda 25 o'rinlik katta sex qurilishini tugallab, hozir 50-60 nafar kerak bo'lsa, yonimizdagi sexlarni qamrov qilib, o'zimga o'xshagan, ayollar daftarda turgan, temir daftarda turgan ayollarni ish bilan ta'minlayapman. Viloyatda 800 mingdan ziyod oilalar mavjud. Ularning farovonligini ta'minlash, erta va qarindoshlar o'rtasida qurilayotgan nikohlarning oldini olish, yoshlarni katta hayotga tarbiyalash kabi dolzarb masalalarda esa hududlarda tashkil etilgan oqila ayollar harakatining ulushi yuqori bo'lyapti. Bir kunlik o'rganishlar ayoli e'zozlangan yurt shiori ostidagi madaniy tadbir bilan yakuniga yetdi.